Zayd, jiyanim Muhammadga nima bo'ldi? G'orda yolg'iz o'tirgan ekanlar. Farishta kelib o'qi debdi. Muhammad esa o'qiy olmayman dedilar. Shundan keyin farishta u zotga qayta o'qi dedi. U zot nimani o'qiy debdilar. Farishta buyurdi, Robbing nomingla o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi, Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgan, insonga bilmagan narsasini o'rgatgan zotdir.